Buxoro viloyati Shofirkon tumani Denov mahallasida yashovchi fuqaro o'zining yana bir necha sheriklari bilan mahalladoshining uyiga devor oshib kiradi. Hovlisining ayvonida noqonuniy ravishda tarkibida tilla zarrachalari bo'lgan qumlarni yuvayotgan 2006-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan shaxsning oldiga bostirib borib, tanasining turli joylariga urib, jarohat yetkazib, unga tegishli umumiy qiymati taxminan 10 million so'mlik tarkibida tilla zarralari bo'lgan qumlarni bosqinchilik yo'li bilan olib, voqea joyidan yashirinishgan. Holat yuzasidan Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov jarayonida 4 nafar gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanildi. Mazkur jinoyatning kelib chiqish sabablari birma-bir tahlil qilinib, zudlik bilan ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan tuman mas'ul rahbarlari, ushbu mahalla faollari hamda jamoatchilik ishtirokida keng muhokama qilindi. Jinoyat sodir etilishiga olib kelgan omillardan kelib chiqib, boshqarma boshlig'ining alohida ko'rsatmasi asosida maxsus tezkor guruhlar shakllantirilib, Shofirkon tumanining 3-sektoriga qarashli hududlarda noqonuniy tilla yuvish bilan shug'ullanuvchi fuqarolarni aniqlash va ularning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yish maqsadida maxsus tezkor hamda profilaktik tadbirlar olib borilib, tumanning Navbahor, Qayrag'och, Pattaxon, Denov va Nekishi kabi mahallalarda mavjud 3420 xonadonlarning barchasi xatlovdan o'tkazildi. Xatlov davomida 128 ta obodonlashtirish qoidalarini buzish, 17 ta noqonuniy tilla yuvish, 70 ta noqonuniy gaz va elektr energiyasidan foydalanish bilan bog'liq hamda 325 ta boshqa turdagi ma'muriy huquqbuzarlik holatlari aniqlanib, ularga nisbatan 67 million 78 ming so'm miqdorida jarimalar belgilanib, belgilangan jarimalarning ma'lum qismi davlat foydasiga undirildi. Ushbu mahallalardagi tilla qumlarni tashish imkoniyatiga ega, qum tashish uchun qayta jihozlangan va texnik ko'rikdan o'tmagan jami 32 ta avtomashinalar jarima maydonchasiga joylashtirildi. Bu kabi tadbirlar davom ettirilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.